Bir odam şunday hikoya qiladi. Makka shahrida haramda edim. Tafof qilayotgan yosh yigitlardan uchtasi yonimga keldi. Ulardan biri sherigini ko'rsatib, "Shu birodarimizning haqqiga duo qilib qo'ysangiz." dedi yigit. Men esa, "Tinchlikmi?" deb so'radim. "Bugun payshanba. Kelayotgan shanba kuni do'stim og'zini operatsiya qildiradi." U yigit til saratoni bo'lgan ekan. Uning tili, tomog'i umuman og'zi saraton bo'lgan. Operatsiyadan esa 5% umid bor xolos. Men bemor yigitga yuzlandim. "Senga bu dardni kim berdi?" "Alloh berdi," dedi yigit. "Nega berdi? Nima uchun seni bu dardga mubtalo qildi?" Yigit indamadi. "Musibat yo gunoh sababidan tushadi. Yoki Alloh suygan bandasiga musibat beradi. Bilginki, Alloh seni yaxshi ko'rar ekan. U sening duo qilmog'ingni istaydi. Eng uzoq qilgan sajdangni eslaysanmi? 1 daqiqami, 2 daqiqami? Esla olmayman. 1 daqiqaga bormaydi. Doktorga qancha sajda qilasan? So'zimni noto'g'ri tushunma. Sajda hokisorlik demakdir. Doktorga navbat kutib turishing bir nav hokisorlikdir. Agar doktor shu issiq kunda men bandman, kechgacha kutinglar desa, kutasanmi?" "Ha, noiloj kutaman." "Qara, doktorning sajdasiga bir kuningni ajratar ekansan. Ammo dardni davosi bilan tushirgan Alloh taologa esa bir daqiqa ham sajda qilmaysan. Bir kuni men masjidda odamlarga savol berdim. Orangizda 5 daqiqa sajda qilgan kishi bormi? Iltimos, umrida 5 daqiqa sajda qilganlar bo'lsa, qo'lini ko'tarsin." Hech kim ko'tarmadi. Shunda men, "Umrida 2 daqiqa sajda qilganlar bo'lsa, bexijolat qo'lini ko'tarsin," dedim yana. Hamma yerga qaradi. Hech kim boshini ko'targisi kelmasdi. "Ha, o'ta tez aytilgan Subhana robbiyal ala tasbihi bizning 3 yoki 5 soniya vaqtimizni oladi. Deyarli hammamiz sajda uchun 5 yo 10 soniya ajratamiz xolos. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bandaning Alloh taologa eng yaqin bo'lgan vaqti sajdada turgan paytidir. Bas, duoni ko'paytiringlar," deganlar. "Ukajon, uzoq sajda qilib, o'zing Allohga yalinib yolvor," dedim yigitga. U yonimda namoz o'qidi. Haramda odam ko'p edi. Xotirjam namoz o'qishning iloji yo'q. Yigit namozni tugatib, "Tahoratga chiqib kelay," deb ketdi. Shu, u bilan boshqa ko'rishmadim. Oradan 8 oy o'tgach, Jidda shahrida uning sherigini ko'rib qoldim. Salom alikdan keyin bemorning holini so'radim. O'sha kuni tahoratga chiqib ketgan do'stim hadiganda kelavermadi. Yarim soat o'tdi, 1 soat, 1 yarim. Hanuz undan darak yo'q edi. Har xil xayolga bordik. Nahotki adashib qolgan bo'lsa, bo'lishi mumkin emas, deb men uni izlab chiqdim. Tahoratxonaga bordim. U yerda yo'q. Yerga cho'zilib yotgan kishilar yoniga kelib qidirdim. U yerda ham yo'q. Oxiri pana joyda namoz o'qiyotganini ko'rib qoldim. Sajdada ekan. Yoniga borib, men ham 2 rakat namoz o'qidim. Namozni tugatib, u bilan gaplashaman desam, u hamon sajdada ekan. 5 daqiqa, 10 daqiqa, 20 daqiqa kutdim. U sajdadan boshini ko'tarmasdi. Nihoyat 45 daqiqa o'tgach, sajdadan boshini ko'tardi. Biz Riyodga qaytdik. Fransiyadan mutaxassis doktor chaqirilgan edi. Operatsiyadan oldin doktor rentgen natijasi va qon analizi bilan tanishdi. Unga 2 xil rentgen natijasi va 2 xil analiz natijalari berildi. Biri shanba kungi natijalar, ikkinchisi esa avvalgi natijalar edi. "Bu nimasi? Mana bunisi boshqa odamning analizi bo'lsa kerak," dedi doktor. Hamshiralar har ikkala rentgen va analiz shu do'stimniki ekanini tasdiqlashdi. Doktor hayratlanib, "Bo'lishi mumkin emas," deb yubordi. Shunday qilib barcha ishga qodir zot do'stimga shifo ne'matini
ato etdi. Dedi yigit hayajon bilan.